Sizlar qayerdan keldingiz? Toshkent Sergelidan. Aha. Nima muammo bilan keluvdingiz? Shu bel, nima, oyoq, bo'yin, nima. Og'riqlar bilan keluvdingiz. Og'riqlardan kelganman. Qayerlarga bordingiz davolangan? Ko'p joyga bordim. Travmatologist Toshkentlarga ham borganman. Foydasini ko'rmadim. Samarqandlarga bordim. Ko'rmadim. Lekin yengil bo'lib qoldim hozir. O'zi necha minutda shunday yengil bo'lib qoldingiz? Yarim soatda yo'q, 20 minutdami shunaqa bo'ldi. Sinib pinib ketdimi deb, yo'q. Yengil bo'lib qoldim, voy tavba qildim. Shunaqangi Joni mazza sog' bo'lsin. qildim, baraka toping. Ukolsiz, dorisiz mana yengil bo'ldingiz, ha? Ukolsiz, dorisiz yengil bo'ldim. Sog' bo'lingizlar. Mana kelaverasizlar mana. Rahmat. Shu inson Sog' bo'ling. lechini olib yurgan ekan. Ha, Xudoga shukur, yaxshilar, sog' bo'lasizlar. Allohimga shukur. Yaxshiman. Xudoga shukur. Yaxshi bo'ling doim.